Ay, nimaga qarayapsiz? Kimga? Ana qizga, ayolga. Qaraganim yo'q. Qaradingiz-ku? Yo'q, qaraganim yo'q. Mundoq qaradingiz. O, qaraganim yo'q. Qaradingiz-u, hozir borib urishib kelaman. Yo, bu yoqqa kel. Hozir taksi A, menga qarang. Ha? Nima meni yerimga qarayapsiz? Voy. Qaysi eringiz? Ana ko'rmayapsizmi? Voy, men nega qarayman siz eringizga? Ko'zingiz chiqib O'zim erim ketdi-yu, bor-u. ko'zingiz chiqib ketdi-yu, yerimga qarab. Opa, shallaqlik qilmang, men taksi Kim shallaqiz? Siz shallaqimi, men shallaqimanmi? Voy, shallaqlik Nimaga qilmang. qaradingiz? Qaraganim Dadasi yo'q. qaradingiz-ku? Siz eringizga qarab nima qilaman? Siz eringiz bilan men ishim bor, nimaga qaradingiz dadasi? Kechirasiz. Yurmang, qachon gapirdim? Qanaqa xotinsan, tavba qildim. Sharmanda qilasan ko'cha-kuyda odamni. Ha, endi dadasi. Ha, bu borani uch tarafga qaragandirman. Qaraganim yo'q-u. Qaramang-da, rashkim keladi. Homiladorman-da, sizga taksi ko'zmanda dadasi?